Aksha Mukhidin Рефери данного поединка Майкл Вахтер, Германия. Demak do'stlar, birinchi raund boshlanish arafasida jang referisi Michael Wachter do'stlar, Germaniya boshlandi. Birinchi raund. Demak, O'zbekiston gejisi Muhiddin Mamatjonov Amanbayev Rustambekka qarshi. Muhiddinning bazasi boks O'zbekiston chempionatlarida ishtirok etgan, shuningdek qo'l jangi bo'yicha O'zbekiston chempioni sanaladi. Professional rekordi 8 ta g'alaba, 1 mag'lubiyat va 1 durang. Bilasiz, o'sha juda ko'p munozaralarga sabab bo'lgan jang Fazliddin Madrahimovga qarshi bo'lgan edi. Yosh farqi 6 yoshni tashkil qilar ekan, Muhiddin Mamatjonov 34 yoshda. Raqib esa 28 yoshda. Rustambek Amanbayevni rekordi esa 8 ta g'alaba va 3 mag'lubiyat do'stlar. Jasur Alijonov shogirdi Muhiddin Mamatjonov birinchi shogirdlaridan biri. Furqat Yoqubov, Muhiddin Mamatjonov, Islombek Muhammadjonov birinchi shogirdlari hisoblanadi Jasur Alijonovdan. Hozircha o'sha shaxmat o'yini ketyapti, ya'ni o'rganish, ikkala jangchi ham bir-birlarini o'rganishmoqda. Masofadan turib zarbalar ko'p emas, lekin bir ochilib ketsa Muhiddin Mamatjonovni to'xtatib bo'lmaydi, buni yaxshi bilamiz. Bo'y borasida ustunlik biroz Qirg'iziston vakili tarafida. Chap qo'l zarbasi va javoban zarba qabul qilib olyapti. Ehtiyot bo'lish kerak. Ehtiyot bo'lish kerak. Xotirjamlikka berilish kerak emas. Low kick. Takedownga harakat. Yaxshi. Takedowndan himoyasi yomon emas. Muhiddinni va uddalaydi degan umiddamiz. Bermayapti hozircha. Yaxshi. Qo'llarni tutib olgan, ichkaridan ushlab olgan. Bu albatta raqibni masalasini qiyinlashtiradi. Albatta imkoniyatini cheklaydi, lekin hali xavf bartaraf etilgani yo'q. Raqibning harakati cheklangan. Faollik so'rayapti Michael Wachter. Shu oyoqni berib qo'ymaslik kerak-da. Chap oyoq berib qo'yildi, lekin hammasi joyida. Hozircha oyoqda turibdi Muhiddin Mamatjonov. Albatta Fazliddin Madrahimovdek kurashchi bilan jang qilgandan keyin menimcha anchagina kurash tomonlama tajriba ortgani aniq Muhiddinda. Yana bir takedown harakat. Takedown amalga oshdi, turib keta oladi. Ishonamiz Muhiddin. Nazarimda Fazliddin Madrahimov Hardcore ligasi 2 vazn toifasi chempioni bo'lgan. Menimcha Qirg'iziston vakilini kurashi unikidan kuchliroqmi degan fikrdaman. Ko'rish kerak endi. To'g'risi bu qirg'izistonlik jangchi men uchun unchalik ham tanish emas, lekin Fazliddinni bilaman, kurash bazasi yaxshi. Yomon emas. Aslida Fazliddinning ustunlik jihati stoyka hisoblanadi. Ko'rdingiz oxirgi jangida ham hamyurtimiz bilan jangini asosan oldi qo'lda juda yaxshi ishlaydi. Biz esa o'zimizga qaytamiz. O'zimizning Getjining imkoniyatlarini bilamiz va u oyoqqa tura oladi. Hozir 1 daqiqa vaqt bor hali oldinda. Bu raund ko'p narsa ko'rsata olmadi Muhiddin Mamatjonov bizga, lekin oldinda umid qilamiz. Hammasi hali oldinda. So'nggi daqiqa o'tib boryapti. Biroz harakat qilish kerak. Muhiddin mayli. Biroz tin olsa ham bo'ladi, lekin himoyani mustahkamlash kerak. So'nggi 40 soniya Muhiddin
biroz ushlab tursa, nazarimda hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir katta kuch sarflab bu vaziyatdan chiqib ketish. Demak, Michael Wachter Aralashdi baribir. Vaqt kam bo'lsa ham, lekin ushbu so'nggi 20 soniya biz uchun ishlashi mumkin. Middle kick. Yana bir middle kick. Yaxshi zarba. Tomonidan yo'llangan zarba aniq bo'ldi va shu pallada birinchi raund o'z poyoniga yetdi do'stlar. Yaxshi zarba edi, lekin menimcha qirg'izistonlik jangchi his qilmadi to'g'risi bu zarbani. Biroz himoya aralash tegdi-da. Yo'q, aniq tegdi lekin. Himoya aralash tegmadi, aniq tegdi, lekin menimcha kuchsizroq bo'ldi desak to'g'riroq bo'ladi. Mana ko'ramiz qani. So'nggi zarba. Ko'raylik shuni. Mana bu raund boshidagi zarbalar. Boshidagi holatlar ko'rsatish yaxshi bo'ladi shu oxirgi zarbani ham. Qani? Mana aniq tegan ekan, Aniq tegdi, lekin biroz kuchsizroq. O'sha, yo'q, mushni o'sha so'nggi zarbasi bor, mushni zarba yo'llanadigan joyi. Ya'ni kuch yig'iladigan joyi tegmadi-da. Sal ochiq qo'l qopda deydi-ku boksda. Shunaqa zarba tegdi. Qo'lning ochiq tomoni tegdi demoqchi. Albatta. Ikkinchi raundga start berilyapti. Jangchilar oldinga otilib chiqishyapti, hatto referi to'xtatib qolishga majbur bo'ldi. Demak, ikkinchi raund Muhiddin ikkinchi raundda yanada mazmunliroq jang kutamiz. Albatta uning mahoratiga shubha yo'q, lekin raqib oddiy emas. Raqib ham munosib. Jab. Markazda jang davom etmoqda. Low kick. O'zining zarbasini tayyorlayapti, albatta. Unda kuchli zarba bor. Low kick. Amanbayev ham albatta raqibini o'rgangan va unga munosib taktika tanlaganligi aniq. Birinchi raundda ko'rdik. U takedownni amalga oshirishga harakat qiladi. Vaqtini kutyapti, poylayapti. Shundan ehtiyot bo'lish kerak. Namajonov o'ng qo'l to'g'ri yo'llangan jab zarbasi. Tanaga hujum. Amanbayev Riskka bormayapti kelajangchi ham hozircha. Tavakkal qilishga intilmayapti demoqchisizda. Albatta. Low kick. Oldinga o'tdi Amanbayev. Ikkilik zarbasini ko'rdik undan. Qarama-qarshi zarbalar, lekin mo'ljalga yetib borgani yo'q. Tanaga aniq Mamajonov navbatdagisi. Mana tutib oldi. Yaxshi. Bu esa taktik qochish edi desak to'g'ri bo'ladi. Ikkinchi raundda aniq zarbalar soni Mamajonovda ko'proq. Sekin masofani qisqartiryapti. Mamajonov chap qo'l zarbasini tayyorlayapti. Yana tanaga hujum. Boksni, klassik boksni ko'ryapmiz shu jangda. Hozir mana endi kurash qo'shilyapti. Yaxshi himoyalandi. Yana bir tanaga zarba. Ajoyib zarba. Navbatdagisi ehtiyot bo'lish kerak. Javob bera oldi Amanbayev ham.
Umuman Amanbayev ochiq jangdan ham qochmayapti eng qizig'i. Middle kick. Oldinga boryapti Mamajonov. Low kick. Jab. Oldin qo'l, yon tomondan yo'llangan zarba Mamajonov. Tanaga. Ikkilik, ehtiyot bo'lish lozim. Ko'rdi bu zarbani. Mamajonov javob qaytarishga harakat qiladi endi. Jab. Bizda demak 40 soniya deyarli vaqt bor. Ikkinchi raund masalasi juda ham bir jumboq bo'lib qolyapti. Aynan kim tomonga berish masalasi. Chunki ikkala jangchi ham aktiv ishlayapti. Harakat qilyapti raund o'ziniki qilishga. So'nggi soniyalar Muhiddin raund yakunini o'ziniki qilib olish kerak. Qarama-qarshi zarbalar almashinuvi. Oldinga boryapti Amanbayev. So'nggi 10 soniya do'stlar, bitta zarba kerak. Muhiddin bitta aniq zarba. Raund yakunida. Pyotr Yan uslubini amalga oshirmoqchi edi. Aslida biroz o'xshamay qoldi. Aslida Zabit Magomed Sharipovda ko'rganmiz bu uslubni birinchi bor. Nima bo'lganda ham aqlli o'ylangandi, lekin amalga oshmadi. O'zi juda raqib ham qattiq yigit ekan, to'g'ri, tan olish kerak. Takroriy lavhalarni namoyish etishyapti. Demak, kornerlarga oktagonni tark etishni aytmoqda referi. Murodulloh Ablaqulov kerakli ko'rsatmalarni berdi nazarimda Muhiddin Mamajonovga. Uning burchagida Sarvar Hasanovni ham ko'rib turibmiz do'stlar. Ushbu nomni yaxshilab eslab qolinglar. Havaskor MMAda ajoyib natijalar qayd etdi va professionalda faoliyatini boshladi va professionalda ham uzoqqa borishga ishonamiz. 3-hal qiluvchi raund do'stlar. Qo'l berishda demak low kick tepib yubordi qirg'izistonlik jangchi. Bunga javoban esa Muhiddin Mamajonov kulib qo'ydi. Ayyor degandek. Ikkilik zarba taqibni davom ettiryapti Amanbayev. Yaxshi qochdi Muhiddin. Low kick. Oldingi qo'lda ishlashni boshladi Mamajonov. Uchinchi raund. Muhiddin harakat qilish lozim. Low kick. Vaqt o'tib boryapti. Albatta vaqt bizni foydamizga ishlayapti deya olmayman agar xolis muxlis sifatida gapiradigan bo'lsam. Raqib jismonan baquvvat yigit ekan, tan olish kerak. Istalgan chaqiriqqa javob beryapti. Stoykaga bo'lsa stoyka, kurash bo'lsa kurash. Mana bu yerda takedownga harakat. Yaxshi himoyalandi. Endi javob kerak. Muhiddin. Tanaga zarba.
Yaxshi ikkilik. Jeb zarbasi. Bermaslik kerak edi-da, shuni hal qiluvchi palla bo'lib ketishi mumkin ushbu takedown. Ikki oyoq ham tutilib qoldi faqatgina mana shu vaziyatda qiyin holatga tushib qoldi Muhiddin. Hozir Habib style deydi. Habibcha oyoqlarini nazoratga oldi. Hamanbayev. Oyoqqa turish kerak. Muhiddin qiyin vaziyat Muhiddin. Albatta harakat qilish kerak mana shu holatni yo'qqa chiqarish uchun. Tirsak zarbasini orqa tomonlama ishlashga harakat qilib ko'rdi. Bo'sh turmayapti Muhiddin Mamajonov, zarba berib turibdi. Lekin bu kamlik qiladi-da. Lekin raqib ham zarba beryapti orqadan. Albatta bu kamlik qiladi. Chunki talofat yetkazuvchi zarba deb hisoblanmaydi bu zarbalar. Shundoqqina kameraning orqa qismida Jasur Alijonovni ko'rishimiz mumkin. Bo'g'ish uslubiga o'tib ketyaptimi? Oyoqlarini ham o'tkazib olyapti. Deyarli yo'q, lekin to'liq o'ta olmadi. Hozircha bir qo'l bilan bo'g'a olmaydi bu vaziyatda, lekin baribir nazoratda. Jasur Alijonov diqqat bilan kuzatyapti orqa tomonda. Qirq soniya deyarli vaqtimiz bor. Muhiddin Mamajonov uchun bu raund ham oson kelmadi. Muxlislar dalda bo'lishmoqda Muhiddinga. Yaxshi, mana shunday zarbalar beraverish kerak. O'n soniya vaqt qoldi. Va shu tariqa 3-raund o'z yakuniga yetdi do'stlar. Demak, jangimiz yakuniga yetdi. Umuman jang ham o'z yakuniga yetdi. Ko'ramiz hakamlar qanday qaror qabul qiladi. Takroriy lavhalarni namoyish etishmoqda. Mana shu vaziyatda biroz hammamizni menimcha tilimizdagi Valirenka tashlaydigan vaziyat bo'lib qoldi mana shu. Lekin Muhiddin Mamajonov bu vaziyatdan chiqib ketdi. Hamma demak ish hakamlarga qoldi. Bilmadim, lekin Muhiddin Mamajonovni bugun o'zini o'sha prime emas. Bugun eng yaxshi kuni emas. Bugun prime davri emas. Biz bundan zo'r holatni ko'rganmiz Muhiddin Mamajonov. Shunga o'rgatib qo'yganda, eslatib qo'ygan bizga o'sha holatini. O'zaro suhbat ketyapti. Rustambek Amanbayev ham ajoyib jangchi ekanligini namoyish etdi. Ha do'stlar.
Demak, jang g'olibi rasman e'lon qilinadi. Ushbu jang g'olibi в данном поединке победу единогласным решением Hakamlarning bir ovozdan одержал. Он требует на кулак! Ha do'stlar. Muqaddam Mamajonov. G'alaba Muqaddam Mamajonovga berilyapti. Qirg'izistonlik jangchi esa rozi emas. Noroziligini bildirib qo'ydi, boshini qimirlatib. Bor ekan-ku mana bu yo'qli bo'larmikin deb tursak biz tomonga berib yuborsa bo'lar ekan-ku. Ha do'stlar, Muqaddamni navbatdagi g'alabasi bilan tabriklaymiz. Murabbiylarini, yaqinlarini albatta juda ham qiyin jang o'tkazdi. Odatda doim yomon qarorlarga ko'nikib qolgandik.